Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiydan murakkabgacha kanalining a'zolari. Bugungi darsimiz IELTS speakingdan bo'lib o'tadi. Bugun avvalgi darsimizda qanday qilib yuqori ball olish mumkin degan savolga javob izlagan edik. Bugungi darsimizda esa o'sha IELTS imtihonida so'zlab turgan vaqtimizda imtihon oluvchi examinerni qanday baholash tizimini o'rganib chiqamiz. Ya'ni baholashda nimalarga e'tibor berish kerakligi haqida o'rganamiz. Bu narsani bilish juda ham muhim. Boisi mana shu jihatlarga asosan imtihon oluvchi kishi e'tibor beradi va biz nutq, ya'ni suhbat jarayonida mana shu jihatlarni inobatga olgan holda nutq gapimizni aytsak o'shanda yuqori ball olishimiz mumkin. Demak, darsni boshladik. Avvalgi dars aytganimdek, darsimiz ikki qismga bo'linadi. Nazariy va amaliy qism. Nazariy qismda bugungi mavzuyimiz shu bo'ladi. Imtihon oluvchi inson birinchi navbatda biz so'zlayotgan nutqni asosan to'g'rilik va ravonlik sifatlariga e'tibor beradi. To'g'rilik va ravonlikda ingliz tilida fluency and cohesion deb ataydi. Birinchi e'tibor berilayotgan jihat shu. To'g'rilik va ravonlik. Uning quyidagi turlari mavjud. Ya'ni to'g'rilik va ravonlikda asosan nutq jarayonida uzoq to'xtamlarsiz gapira olish kerak. Ya'ni gapirayotgan chog'ingizda uzoq vaqt to'xtam bo'lib qolmasligi kerak. Ikkinchi jihatdan yangi fikr qo'sha olish kerak. Aynan yuqorida aytilgan gapni boshqa qurilma asosida yoki sinonimlardan foydalangan holatda aylantirib, aravani quruq sudrab olib qochmasdan yangi, aniq, lo'nda fikrlarni keltirib o'tish kerak. Uchinchisi bog'lay olishlik, ya'ni gapni ma'no va mazmun jihatidan bog'lovchilar yordamida bir-biriga bog'lanishi, ma'noviy bog'lanish inobatga olinadi. Misol uchun o'zbek tilida bahor keldi, tarvuz pishdi deb gap tussam, bu umuman ma'nisiz gap bo'ladi. Negaki, ohang jihatdan ham, ma'no jihatdan ham bog'langani yo'q. Aksincha, bahor keldi va biz davcha yeyishga bordik desamgina to'g'ri bo'lishi mumkin. Shunday qilib, nutq jarayonida, ya'ni suhbat jarayonida asosan fikrni bog'lay olishlikka ma'no, ohang va bog'lovchilardan unumli foydalangan ma'qulroq. Bundan tashqari ko'pchilik to'g'rilik va ravonlikda asosan ravonlikka e'tibor beraman deb tez gapirish holatlari ham uchrab turadi. Asosan tez gapirayotgan chog'ingizda baribir ham yangi til, unda o'z tilingizda gapirayotgandek tez zo'r gapira olmaysiz. Boisi tez gapirish jarayonida talaffuzda o'zgarishlar yuzaga keladi, fikr yetishmaslik holatlari uchrab qolishi mumkin. Shuning uchun sekin ham bo'lmasin, tez ham bo'lmasin, o'rtacha holatda gapirishni maslahat beraman. Ikkinchi e'tiborga olinayotgan jihat tilning so'z boyligi va imkoniyati inobatga olinadi. Ya'ni bu lexical resource. Ya'ni tilning so'z imkoniyatini ishga sola bilish, sinonimlarni qo'llash, idiomalarni ishlatish va turli xil so'z birikmalari, ularning quyidagi turlari mavjud. Ya'ni birinchisi bog'lamalar va kirish so'zlardan unumli foydalanish tilning imkoniyatini yanada ochib beradi. Kirish so'zlar masalan nima bo'lishi mumkin? O'ylashimcha, ularning fikricha kabi so'zlar bo'lishi mumkin. Ikkinchisi mavzuga doir so'zlar. O'sha mavzuga doir bo'lgan so'zlarni ishlata bilish kerak. Kompyuter mavzusi haqida gapirayotgan bo'lsa, aynan kompyuter texnologiyalariga doir so'zlardan foydalana bilish kerak. Uchinchisi fe'lli iboralar, ya'ni phrasal verblar. Misol uchun aytishimiz mumkin look qaramoq, look up to hurmat qilmoq. Ushbu ma'nodagi fe'lli ibaralarni nutq jarayonida qo'llasak, albatta balimiz yuqori bo'ladi. Bundan tashqari, to'rtinchisi ham bor, bu turg'un birikmalar. Turg'un birikma deb inglizlar idiomalarda aytishadi, o'zbek tilida ham bular bir talay, bularni turg'un birikmalarni, maqollarni va mana shu idiomalarni nutq jarayonida qo'llash orqali balimizni oshirib olishimiz mumkin. Demak, biz bugungi darsimizda
shunchaki idiomalarni quyidagilar bilan tanishib chiqamiz. Men tarjimasi bilan o'qib aytib ketaveraman. It's as a as pie yoki as a piece of cake. Xamirdan qil sug'urmoq degan o'zbek tilidagi iboraga to'g'ri keladi. Ya'ni ishni oson bitirmoq juda oson degan ma'noda. Cost the norm and the lake juda qimmat. Pay through the nose juda ko'p to'lab yubormoq. Make someone blow yoki bump someone out kimnidir xafa qilib qo'ymoq. In the nick of time vaqt tugar mahal. It's raining cats and dogs sharros yomg'ir quymoq. Had the hay, had the sack mizg'ib olmoq. Sleep like a baby dong qotib uxlamoq. Once in a blue moon ba'zan kamdan kam onda sonda. As a test imtihondan yaxshi o'tmoq. Ring a bell tanish bo'lmoq. Grin with envy ichi qoralik qilmoq. The cat that at the canary do'ppisini osmonga otmoq yoki juda xursand bo'lmoq ma'nosida keladi 13-chi iboramiz. Keyingisi like to peas and a pot juda o'xshash. It's sly as a fox tulkiday ayyor. Poke around qidirmoq. Men business jiddiy masala. Asosan ingliz nutq jarayonida mana shu iboralar turg'un birikmalaridan ko'proq foydalanishadi. Bundan tashqari boshqalari ham mavjud. Eng ko'p ishlatilayotganligi asosan shular. Shu sababli ham nutq jarayoni suhbat jarayonida asosan nutqingizda fe'lli iboralar, turg'un birikmalar, so'zning imkoniyatlari, sinonimlardan unumli foydalangan holatda gap tuza olsangiz, ana o'shanda balingiz yuqori bo'ladi. Asosan sinonimlar deganda bir narsani inobatga olish kerak. Ana kirish so'zlar, o'ylashimcha, mening fikrimcha degan narsalarni yoki men yoqtiraman kabi, xush ko'raman kabi birikmalarni sinonimlarni yodlagandan ko'ra so'zlarni sinonimini yodlagan ma'qulroq. Misol uchun poke around qidirmoq yoki qidirmoq ma'nosida fish out kelishi mumkin. Xuddi shu holatdagi so'zlarni sinonimini yodlashni maslahat beraman. Kirish so'zlari kerak emas. Misol uchun on my point of view, in my personal view is that as far as I'm concerned yoki as for me kabi bir qanchalarni ishlatgandan ko'ra bularni vokabularini sinonimlarini yodlagan afzalroq. Negaki o'sha imtihon oluvchi suhbat jarayonida darrov chetdan so'z olingani tayyor qurilmani shunchaki o'zgartirmasdan aytib qo'yganingizni sezib qo'yishi mumkin. Shu sababli tilning imkoniyatini yanada so'zlar bilan ochib bera olish kerak. Unaqa turg'un bir so'z boshdagi kirish so'zlarni sinonimlarni almashtirib qo'llash bilan bu narsaga erishib bo'lmaydi. Keyingisi sarf va nahv ilmi. Buni oddiygina qilib zamonaviy tilda grammatika deb qo'yishimiz mumkin. Ya'ni tilni grammatikasini juda ham yaxshi bilish kerak. Boisi nutq jarayonida grammatik jihatdan xato qilsangiz, albatta balingiz tushadi. Ya'ni oddiygina xatolar ham bo'lib qolishi mumkin. Boisi ko'pchilik men shunchaki eshitib ham grammatikani o'rganib ketishi mumkin. Grammatika kerak emas til o'rganishda. Muloqot uchun grammatika shart bo'lmaydi va men o'sha vaqtda shunchaki og'zaki nutqda gapira olsam bas deb o'ylaydi. Biroq bu narsa xato bo'ladi. Ayniqsa e'tiborga olinayotgan 4-chi narsa bu grammatika. Sarf va nahv ni bilish kerak. Misol uchun endi qarang, oddiygina gap bo'layotgan bo'lsa I am a student o'rniga I as a student desam darrov buni eshitgan ingliz odam sezib qo'yadi. Xuddi men o'zbek tilida men bugun maktabga bordimni o'rniga men bugun maktabga bording desam xato bo'lganday men xuddi o'zbek tilida gap chetdagi kelgan odam gapirganda sezib qolgandek imtihon oluvchi ham o'sha ingliz millatiga mansub inson ham grammatik jihatdan xato gapirayotganimizni tezda sezib qo'yadi. Shu sababli ham IELTS'ga tayyorlanayotgan o'quvchilarga maslahatim speaking jarayonida grammatika ham o'ta muhim. Grammatik jihatdan xato qilmaslikka harakat qilish kerak. 5-chisi talaffuz me'yorlariga e'tibor berish shart. Ingliz tili so'zlarni xato talaffuz qilish orqali ma'noni o'zgartirib yuborish mumkin. Xuddi o'zbek tilida ham xuddi shu holat mavjud. Misol uchun o'ni o'rniga o'ni o'ni o'rniga aytolmasdan o deb yuborsak ma'no o'zgarib ketadi. Misol uchun qarang.
olmoq, o'lmoq. O'lmoqni ayta olmasak, olmoq bu qola ma'no butunlay o'zgarganda ingliz tilida ushbu holatlar juda ham ko'p topiladi. Ayniqsa 44 ta tovushi bor. Buni boshqa chet ingliz tilini o'rganuvchi, ikkinchi ona tili sifatida o'rganuvchilar boshida qiyinchilik tug'dirishi mumkin, lekin talaffuzni oshirishga maslahatim asosan o'sha inglizcha qo'shiqlarni, inglizcha filmlar, inglizcha audiolarni tinglash orqali erishish mumkin va bundan tashqari insonni o'zi ham o'sha narsaga taqlid qilgan holatda talaffuzini ancha yaxshilab olishi mumkin. Shunday qilib, bugungi nazariy qismi, darsimizda nazariy qismi o'z nihoyasiga yetdi. Yuqorida aytilgandek, maslahatlarga amal qilsangiz va o'sha narsalarga e'tibor bersangizgina, aynan yuqori baho olishingiz mumkin. Boisi imtihon oluvchi inson ham aynan mana shu 5 ta narsani inobatga olgan holda sizga umumiy balni chiqarib beradi. Ya'ni 1 baldan to 9 balgacha xuddi mana shu narsalar inobatga olingan holda ball beriladi. Darsimizning amaliy qismiga o'tamiz. Bugun amaliy qismda do you like, sen yoqtirasanmi degan savol tipidagi savollarga javob berishni o'rganamiz. Demak, boshladik. Ya'ni men yoqtiraman yoki men yoqtirmayman kabi iboralar birinchi shunchaki o'rganib olamiz. Bularni ro'yxatini bir dunyo 2-3 bit qilib keltirsa bo'lardi, lekin eng asosiylarini keltira qoldim. Boisi yuqorida aytdim, kirish so'zlar, boshda kelayotgan iboralarni umuman sinonimlarini qayta-qayta ishlatgandan foyda yo'q, aksincha so'z boyligini oshirish kerak. Shu sababli ham asosan to'rttasini keltirsak yetardi. Negaki mana shu to'rtdan yodlab olsangiz, keyin mana shu narsani almashtirib ishlatishingiz mumkin. Qolganlari unchalik ham shart emas. Demak, I really like, I especially like, I love, I'm quite fond of, I am a big fan of, I quite enjoy, I find it great too. Kabilar, men yoqtiraman, men xush ko'raman, men xohlayman, men istayman deb tarjima qilinadi. Uning pastdagi I hate, I can't stand, I'm not to canon. I hate bilan I'm not to canon yoqtirmayman degan I can't stand masdan turolmayman. Misol uchun I can't stand helping. Men yordam berolmasdan turolmayman. Men shu narsani yoqtiraman degan ma'nosi ishlatiladi. Bu turdagi savollar asosan quyidagi tartibda beriladi. Birinchi savol. Buni shunchaki yodlab olishni maslahat beraman. Ichidan tushunmagan so'zlaringizni yozib lug'atga yodlashingiz mumkin. Do you like your name? Ismingizni yoqtirasizmi? Javob berayotgan inson quyidagicha javob bersa to'g'riroq bo'ladi. Well, yes, I quite like the way my name sounds in my language. In addition, it's very meaningful because my grandmother picked it for me. It means... Sen ismingni yoqtirasan. Albatta, men ismimni tilimda aytilishini juda yoqtiraman. Boz ustiga, mening ismim juda ma'noli. Chunki buvim uni men uchun tanlagan. Uning ma'nosi... It means'dan keyingi qismda inson o'zi qo'yishi mumkin. Misol uchun Azim degan ismni olaylik. Azim buyuk, zo'r degani. Buni great deb berish mumkin ingliz tilida. Xuddi shu kabi inson o'zini it means'dan keyingi kelayotgan ismini keltirib qo'yishi mumkin. Ikkinchi savol. Do you like listening to music? Musiqa eshitishni yoqtirasizmi? Tarzda savol berilsa, kishi quyidagicha javob berishi mumkin. Well, I listen to many different kinds of music, but I particularly enjoy listening to classical music, and I really think that Yalla Group was the best. In addition, I am a big fan of an Arab singer called Maher Zain because he is very creative and his voice sounds amazing. Ha, men turli xil musiqa turlarini, musiqaning turli xil turlarini eshitaman, biroq menga ko'proq klassik milliy musiqalar yoqadi. Men haqiqatdan da o'ylaymanki, Yalla guruhi eng zo'r guruh. Boz ustiga, men arab qo'shiqchisi Maher Zainni yoqtiraman, chunki u juda ijodiy va uning ovozi yoqimli tarzda javob berish mumkin. 5 minut. Keyingi 3-chi savolimiz Do you enjoy spending time with friends? Do you enjoy spending time with friends? Do you enjoy spending time with friends?
kabi savol berib qolishi mumkin. Unda quyidagicha javob bergan yaxshiroq. Yes, definitely. I love hanging out with my good friends. They are so much fun to be with. We have dinner and we occasionally go shopping. We often get together to watch a movie or play sports. Sometimes I really trust them and it's great to have someone to share stories or laughter with. Quyidagicha javob bergan ma'qulroq. Ha, albatta. Men do'stlarim bilan birga bo'lishni yoqtiraman. Ular bilan birga bo'lish ajoyib. Biz odatda ular bilan xarid qilamiz yoki nonushta qilamiz yoki bo'lmasa ba'zan sport o'yinlarini o'ynashimiz, film tomosha qilishimiz mumkin. Men ularga haqiqatdan da ishonaman va ular bilan turli xil kulguli hikoyalarni va boshqa narsalarni birgalikda baham ko'raman. Darsda javob berish mumkin. E'tibor bergan bo'lsangiz, 3-suhbatga, ya'ni asosan kirish so'z bitta qo'llangan, yes definitely qo'llangan, keyin do you enjoyga yarasha I love qo'llangan, qolgani kishini o'zini fikri. Gaplar oddiy, soddagina present simple zamonda berilgan. Nutq jarayonida, ya'ni suhbat davomida, ya'ni part one speakingda asosan mana shu holatda javob bergan yaxshiroq. Qolgan turdagi savollarni kelgusi darslarimizda o'rganamiz. Hozircha buni yodlab turishni maslahat beraman. Asta-sekinlikda nazariy qismda gapni bir-biriga bog'lash va qanday qilib gapira olish to'g'risida hali batafsil to'xtalamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar videoni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kanalni yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Görüşünce hayır.